Mana Andijondamiz. 5 tonnali kanalizatsiyamiz установка si bo'ldi. Endi щебень bilan ko'msak bo'ldi. Mana havo ketyapti, hojat hammom kelyapti. Bachagimiz bu tomonga уклон o'rnagan. Turbamiz, suv aylanadigan turbamiz u tomonga уклон o'rnagan mana. Buni tagi teshik ko'rinadimi yo'qmi? Anaqa teshik qiladi bu tagi. Yig'sang ko'rinadimi? Va anaqa teshiklarimdan bor. Bunga tushgan nima va axlat bo'lsa suv bo'ladida, ikkiga bo'lingan. Bu ikki kameralik bu. Bu yerda ishlov bo'lib, suv bo'lib bunga o'tadi. Bundan baqa chiqadi. Bundan yopiq drenajdan aylanib, щебень ga singib ketaveradi.